Ulug' Tengri taolo oti bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun juma 1398-yil Qavs oyining 8-chisi. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqiyor Big TV yoyillaridan. Amerika jumhur raisi Donald Trump kutilmagan holda Kobulda kelib, mamlakat jumhur raisi Muhammad Ashraf G'ani bilan uchrashgan. Bu uchrashuvda tomonlar Taliban guruhi va Afg'on davlati orasidagi tinchlik muzokarasi to'g'risida bas yuritgan. Ikkala jumhur rais toliblar tenglik qaroriga amal qilganda otash kesinni ham qabul qilsin deydi. Tomonlarga ko'ra Afg'onistonda joriy notinchliklarni o'rnida tenglik o'rnatilishi uchun toliblarning Afg'oniston hududlaridan tashqaridagi lonalarini nobud etilishi lozim. Foriyob viloyati Darzob va Qo'shtepa tumanlaridan Jauzon viloyatining markazi Shubarg'onda o'rinsiz bo'lib kelgan 80 oilaga yordam yetkazilgan. Mas'ullarning aytishicha oshxona ashyolari, sog'liq bog'lamlar, kambal va gaz kapsullari dohil bu yordamlar ushbu viloyatning muhojirlar boshqarmaligini fikrdoshligi ila Yunus R. Dokor va bolalardan himoya ko'rsatish daftarlari tomonidan tayyorlangan. Taxxor viloyatida yuz bergan to'qnashuvda 20 dan ko'proq inson halok bo'lib va yaralangan. Maxsus amaliyotlar qo'l urdusi tomonidan tarqalgan xabarnomada kelishicha, toliblar viloyatining Darqat tumanidagi amniyat kuchlari postlariga qarshi hujum etgan edi. Shu bois ikkala tomon orasida yuz bergan to'qnashuvda 11 tolib halok bo'lib va boshqa 6 tasi ham jarohatlangan. Aytilishicha, bu to'qnashuv davomida afg'on harbiylaridan 7 amniyat kuchi ham o'z jonini qo'ldan bergan. Bag'lon viloyatining polisi turli ayblovlar bilan 2 nafarni ushlagan. Mazkur viloyat polisining so'zlovchisi Ahmad Javid Bashoratni Big TV'ga aytishicha, bu odamlar mazkur viloyat amniya qo'mondonligini terrorizmga qarshi kurash mas'ullari orqali ushlangan. Ushlanganlardan birini Taliban guruhi bilan aloqadorligi aytiladi. Hozir esa tashqi xabarlar. TikTok ijtimoiy tarmoqi Afg'oniyul asl amerikalik yoshdan sahifasini yopish uchun uzr so'radi. Feruza Azizning TikTok tarmoqidagi sahifasi Chin davlati tomonidan Uyg'urlarga qarshi jorilantirilgan zulmlarni tanqid etgandan keyin yopildi. TikTok tarmoqining egalari chinliklar, ularga ko'ra Begim Aziz sahifasi ochilgan. Aziz Begim sahifasi Chinga tegishli bo'lmagan xatolarni tarqatilishi uchun muallaq bo'lgan edi, deydi mas'ullar. Iroq polisiga ko'ra, norozilar Eronning Najaf shahridagi elchixonaligida hujum etib, va mazkur idorani o'tga yondirgan. Maqomlarning aytishicha, ushbu bo'limni barcha ishlovchilari voqea yuz bermasdan oldin binoni tark etgan edilar. Hodisa yuz bergandan keyin, amniyat maqomlari mazkur mintaqada trafik jarayonini bir muddatga qadar to'xtatib qo'ydi. O'tgan oktyabr oyidan beri Iroqda davom topayotgan namoyishlar natijasida 330 inson halok bo'lgan. Va Turkiya davlati ba'zi xorijiy vatandoshlarni Turkiyada qolish uchun iqomat davomini 1 yilga qadar davom beradi. Mazkur qaror asosida Yevropa ittifoqi, Rossiya, Chin va bir qancha mamlakatlardan boshqa mamlakatlar vatandoshlari yanvar oyidan boshlab 1 yilga qadar gardishgarlik iqomatini qo'lga kirita oladi. Aziz va hurmatli TV ko'ruvchilar, bu soat yangiliklarimiz sizlardan iborat edi. Tavajjuhingiz uchun tashakkur. Omon qoling.